Solihjon va Nusratni qilaman. Ular adashmasam Buxorodan kelishdi bugun studiyamizga. Sizlarni hozir ko'pchilik tanimasligi mumkin. E'tiboringizni monitorga qarataman. Balki undan keyin tanib olarsiz. Marhamat. Central Afrika qayerdan o'zgara? Doktor Fantovlardan bitta ucharlarni. Buxoroda ijod qilasiz. U yerda TikTokerlarni qanday qilishadi? U yerda TikToker yo'q. House ham yo'q. Umuman. Nima bilan shug'ullanasiz? Bu yerda poytaxtda reklama bilan o'tirishadi. Ha, biz o'zimizning ishimiz bor. Bu o'qiydi, universitetda o'qiydi. Sport fak, shaxmat shashka, e'tibor qilmaysizlar gavdasiga. Shaxmat shashkaga gavda nima kerak? O'z berilma kerak bu gaplar. Men institut tugatganman men ham davlat ishxonasida ishlayman. Elektrik. Elektrotexnika ishlayman o'zim. Endi to'g'risi men ruscha gapir bilmayman, lekin ruscha she'r yodlaganman. Aha. Bu tomonga qarab. Ha, izvinnayte. Mikhail Yurovich Lermontov Borodino. Mamo 1300-da. Да были люди в наше время, не то что нынешнее племя, богатыри не вы. Плохо им достались доля, немногие вернулись доля, не будь господней доля, воля не отдали мы доля или бы Москвы. Нихуя не понял. Ну, очень интересно. И берете все, что вы хотите, короткое, длинное. Вы стоите возле зеркала, такой, вау, мне это идет. Допустим, эксперты подходят и говорят: I am sorry, I don't speak English. Неужели вы снимете это? Вы у меня даже в рекомендациях нет. Чунки маума бошка нарсалан курма, вахудоги шкур. Когда мне было 18 лет, мой job interview suit, он у меня еще он есть, просто as fun to remember. Обама? Его все любят, его все уважают. Он очень много сделал для... fundraising. Он сам, as a human being, is more than life itself. Это очень important для Obama? Сегодняшнего economy. Сайфулла, чунишимчи, сіз іштимай тармақты тіләсіз? Ха. Ма машиналарны қыламын. Мақсатым, бошиды бошлаотканымдан ҳам мақсад шу бўлган. Чунарли. У бу деб гап бошлаш сизга ва кей. Ё хос. Ким ўйлаб топган буни ўзи? Российский блогер бор, Глазунов Авто деган, у ҳам машиналарни қилади, у иномаркаларни қилади. Ман ўша боланы кузатиб юрардим и бир кун обзорини кўриб ўтирганимда фикр келди менга ҳам машиналарни мақташ. Лекин мақтайдиган нарсаси йўқ экан, шунинг учун фақат қилиб чиқараман. Чунарли. Haqiqatan ham o'zingizni juda yaxshi ko'rasiz. Yo'q, yo'q, bu это произошло вообще случайно, то что у меня такой образ, то что я себя люблю там. Окей. Красавчик какой-то. Это произошло вообще типа как-то. Нихуя не понял. Ну, очень интересно. Ekspertlarga murojaat qilaman. Hurmatli ekspertlar, sizlar professionalsizlar, to'g'ri. O'zingizlarni o'ylashinglar bor. Ancha bizdan kattasiz. Bola harakatda hamma gap, mehnatda hamma gap, harakatda mehnatda. Bularning ichida fotogenični, telegenični yoshlar ham juda ham ko'p ekan. Juda qiziqarli tipajlar bor ekan. Hozirgi mana biz o'tirgan va muhokama qilayotgan agar haqiqatdan haqiqiy talantlar mana shu ko'z yonib unga ham beraman. Bunga ham beraman. Dilar mana shu yigit ham Ion makes a wonderful designer. Он очень affordable. Может эти женщины одеться from jeans to sweatshirts to evening gown. Businesswoman. Apa gap unga emas. Endi gap har bitta insonni internetda shovqin ko'targanlar 7 davom ettirishimizga munosabatingizlar. Blogerlarni bittadancha mashqqa o'tirish kerak edi 7-chi soniga. Masalan, men o'zimni, fikrimni va g'oyamni juda qizg'anaman. Lekin odamga ilhom kelib ketgan paytda etvoradi-da, o'sha payt ovozi chiqarish kerak. Umid qilaman. 7-chi soni qilish kerak. Gap bo'lishi mumkin emas. Ana, mana katta enorm veel last van keelsteki en dat blijkbaar en mijn dokter heeft mij dus aangeraden om een operatie te laten gebeuren. En met dit als gevolg. Ongeloof is eigenlijk het juiste woord wat bij mij dus ook mijn eerste gewaarwording. En ik dacht, dat kan niet. Dat. Plus het feit, als je met seks omgaat, is het niet alleen het fysieke dat telt, maar ook soms de lieve woordjes.
Men rosa qildim, harakat qildim, boring shu O'zbekistonda qiling, rosa harakat qildim. Prezidentimiz ikkinchi bor O'zbekcha milliy qilaman. Men rosa harakat qildim, haligacha ham qilaman. Boshqalarga o'xshab qilmaganman. O'zimiz ham qilmaymiz-da oxirida. O'sha gap bo'lishi mumkin emas. Bir Vine'mi, TikTok'mi, video'mi olishni ilojisi bormi? Bizni qoyil qoldirishingiz kerak. Bir chekadan boshlaymiz, marhamat. Qisqa va londa Amirxon bilamiz. Oo, Amirxon! Amirxon shunday shoular uyushtiradi, ya'ni hammani bir-biri bilan uyushtirib qo'yib, o'zi esa bir chekada tomosha qilib turadi. Prikolnada. Bu afangni stil tugara. Gaz! Gaz! Svet! Svet! Be! Be! Ri! Ri! Lar! Lar! Gasvet beringlar! Osmonimiz musaffo! Bo'ldi. Shu endi. Otag'imni yetsa. Bitta dona muzika qo'yib beringlar, o'shanga improvisatsiyaga o'ngichib bermoqchiman, old style dan. Aha. Gap bo'lishi mumkin emas. Qo'shiqlari yoshlar, telekanalda yangrashini istaganlar, qo'shimcha ma'lum o'tarlar. Albatta, yoshlarda. У меня все мои видео связаны с монтажом, поэтому без компьютера, без там монтажа я не смогу вас удивить. Я акробатка, к сожалению, моя одежда не подходит для того, чтобы вам что-нибудь сделать, но можете посмотреть меня в интернете. Sening my five ga kelgan do'sting. Hey Rick, boy, sure is really especially beautiful out there today, yes, huh? Oh yes, Morty, it's almost unbelievable, isn't it? Yeah, you know, there's something about. Sure, but brilliant, very convincing. Ow! O'zi meni juda ham bir yaxshi ko'rgan monologim bor, balki kimdir ko'rgandir, kimdir yo'q. O'sha monologdan agar sabringlar yetsa aytib beraman. Do'stlar. Sizga boqib turgan bu tiron ko'zlar. Meniki emas, do'stlar. Onajonimning ko'zlari. Bo'lishi mumkin emas, mana shu o'ringa 100% munosibsiz. Umid qilamanki, men sizlarni bugun hammangizni birma-bir eshita oldim va bu ko'rsatuv chiqqandan keyin TikTokda aylanmasak bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas.